Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi 8-chi mavzuyimiz piyozli sabzavotlar ahamiyati, biologiyasi va navlari va yetishtirish texnologiyasi. Bugungi mavzuyimizdan kelib chiqqan holda quyidagi 6 reja asosida ma'ruza mashg'ulotlarimizni o'tamiz. 1-chi rejamiz: bosh piyoz sabzavot ekinlarini vakillari va ahamiyati. 2-chi reja: kelib chiqishi va tarqalishi, botanik ta'rifi va navlari. 3-chi reja: bosh piyozni biologik xususiyatlari. 4-chi reja: bosh piyoz o'stirish texnologiyasi. 5-chi reja: bosh piyoz urug'ini yetishtirish texnologiyasi hamda 6-chisi sarimsoq piyoz. Bosh piyoz sabzavot ekinlarini vakillari va ahamiyati. Bosh piyozning sabzavot ekinlariga bir pallali sinfi, piyozgullilar oilasiga mansub oddiy piyoz, sarimsoq piyoz, pore piyozi, batun piyozi, shinit piyozi, ko'p yaruslik piyoz, shalot piyozi, sluzin piyozi hamda anzur piyozi kabi turlari va xillari kiradi. Shulardan eng ahamiyatlisi oddiy yoki bosh piyoz hamda sarimsoq piyoz hisoblanadi. Piyozlarning birinchi jadvalimizda piyozlarning biokimyo tarkibi va kaloriyaliligi. Ekinlar: birinchi o'rinda oddiy piyozning yashil bargi. 1 kilogramda piyoz kaloriyasi kilokaloriyada 230, quruq modda 9-12%, shakar 1,5%, oqsil 1-3, moy esa 0,1, kul 0,1%, kletchatka 0,9. Vitaminlar milligram hisobida: C vitamini 10-16,50, karotin 3-7, B1-0,12, B2 hamda PP vitaminlarimiz albatta quyidagicha: 0,12% milligram foiz hisobida o'lchanadi. Piyoz boshida 520, quruq modda 10-20%, shakar 6-12, oqsil 2. Hamda bir qator shu piyoz ekinlarini biokimyo tarkibi ushbu jadvalda keltirilgan. Efir moylari ularga o'ziga xos hid va o'tkir mazza berib turadi. Oddiy bosh piyozimiz tarkibida efir moylarining miqdoriga qarab 3 guruhga bo'linadi. Birinchisi, achchiq. Tarkibida efir moylar juda ko'p, ya'ni 1 kilogram piyozda 0,5 gramdan ziyod. Ikkinchisi, yarim achchiq. Efir moylari 1 kilogram piyoz tarkibida 0,5 gramdan 0,3 gramgacha. Chuchuk piyozlarga efir moylari 1 kilogramda 1 kilogram piyoz tarkibida 0,3 gramgacha. Sabzavotchilik bo'yicha olimimiz N.N. Ballashev 1977 ma'lumotlariga ko'ra, O'zbekistonda yetishtiriladigan bosh piyoz navlari tarkibida 14-16,5%gacha quruq modda, 7,8, 11,1% shakar, shu jumladan 4-8, 8,2 saxaroza, 1,4 690 milligram foiz hisobida S vitamini bor. Yashil bargida esa 19,57 milligram foiz C vitamini bo'lib, A1, B1, B2 vitaminlarga boy. Bulardan tashqari piyoz tarkibida oz miqdorda limon va olma kislotalari, sirtqi quruq postlarda esa sariq kvarsitin bo'yoq moddasi bo'ladi. Sarimsoq tarkibida oziq moddalarning ko'pligi jihatidan faqat oddiy piyozdan emas, balki boshqa barcha sabzavotlardan ustun turadi. Uning tarkibida 34-36%gacha quruq modda, 6-7% azotli moddalar, 0,06% moylar,
26,3% azotsiz ekstraktiv moddalar, 0,77% kletchatka, 1,44% kul hamda 10-12 miligram foiz hisobida S vitamini bo'ladi. Sarimsoq tarkibida o'suvchan efir moylari o'ziga xos maza va hid berib, uning miqdori oddiy piyoznikidan 10 marta ziyoddir. Piyoz va sarimsoq qadimdan 6000 yildan beri oziq-ovqatda ishlatiladi. Ular yangiligicha iste'mol qilinadi. Turli taomlarga ziravor, konserva sanoatida kalbasa tayyorlash uchun keng qo'llamda foydalaniladi. Bularning fitonsidlik xususiyati yuqori bo'lganligi va organizmda yig'ilib qolgan ohakni eritish qobiliyatiga ega bo'lganligi uchun ulardan tayyorlangan preparat meditsinada oshqozon ichak kasalliklari, nafas olish organlari, nerv va yurak qon tomirlari sistemasini davolashda ishlatiladi. Umuman piyoz va sarimsoqni davolash ahamiyati xalqimiz meditsinasida qadimdan ma'lum va mashhur. Piyoz qobig'i chiqindilaridan olingan shira bo'yoq sifatida qo'llaniladigan preparatlar meditsinada oshqozon ichak kasalliklari, nafas olish organlari, nerv va yurak qon tomirlar sistemasini davolashda ishlatiladi. Umuman piyoz va sarimsoqning davolash ahamiyati xalqimizning meditsinasida qadimdan ma'lum mashhur. Piyoz qobig'i chiqindilaridan olingan shira bo'yoq sifatida qo'llaniladi. Piyozning kelib chiqishi va tarqalishi. Ko'pchilik olimlar oddiy piyoz va sarimsoqning vatani O'rta Osiyo va Afg'onistonning tog'li hududlari deb hisoblaydilar. Chunki bu yerlarda piyozning mahalliy xalqlar tomonidan iste'mol qilinadigan juda ko'p yovvoyi shakllari mavjud. Batun piyoz va ko'p yaruslik piyozlar Sharqiy Sibirning janubiy qismlaridan va uning Xitoy hamda Mongoliyada yaqin joylardan kelib chiqqan. Pori piyozning vatan O'rta Yer dengizi sohillaridan. Shinit va shalot piyozlar Janubiy Osiyodan kelib chiqqan. Piyozbosh ekinlaridan oddiy piyoz eng ko'p ekiladi va qimmatbaho daromadli sabzavot ekinlaridan biridir. Ikkinchi o'rinda sarimsoq turadi. Kichik maydonlarda pori piyoz ham qisman yetishtiriladi. Iqlimi sovuq shimoliy rayonlarda sovuqqa chidamli batun piyozi va ko'p yillik piyozlar barra piyoz uchun ekiladi. Bosh piyoz va sarimsoq ishlab chiqarishni hozirgi vaqtda dunyoda 4,3 million gektar maydonda 71,1 million tonnani tashkil qilmoqda. Yalpi hosilning 70%dan ziyodi Xitoy, Hindiston, AQSh, Turkiya, Pokiston kabi davlatlarda yetishtiriladi. O'zbekistonda sabzavot ekinlari umumiy maydonining 18-20%ini oddiy piyoz va sarimsoq piyoz egallaydi. Oddiy piyozimizni botanik tarifi. Oddiy piyoz. Piyoz boshi qisqargan poyadan iborat. Unda bitta yoki bir nechta generativ va vegetativ kurtaklar joylashadi. Generativ kurtaklardan qulay sharoit bo'lganda gulpoya rivojlanadi. Gulpoyadan gul va uruq hosil bo'ladi. Vegetativ kurtaklari esa yangi piyoz shakllanadi. Boshlang'ich generativ va vegetativ kurtaklardan qalin etli, shirali qobiqlar bilan qoplangan. Bu qobiqlar shakli o'zgargan barglar bo'lib, zapas oziq moddalar to'playdigan joydir. Ulardan ba'zi ochiqlari piyozboshdan yashil narchasimon barglar hosil chiqaradi. Qolgan yopiqlarda esa piyozboshda rivojlanayotgan kurtaklar oziqlanish uchun sarflanadi. Tashqi qobiqchalar barglari quriydi, qotib quruq va qalin po'stga aylanadi. Ular ko'ylak deyilib, piyozboshning qurib qolishidan, mexanik shikastlanishidan saqlaydi. Piyozning barglari o'tadigan joyi soxta poya yoki bo'yin deb yuritiladi. Piyoz pishganda u so'liydi, yotadi hamda qurib qoladi. Piyozboshning tubi oddiy bitta piyozboshli va
shoxlaydigan yoki 2 bir necha piyozboshli bo'ladi. Piyozboshning bitta tubdan bir nechta piyozbosh hosil bo'lish qobiliyati uning bolalashi deb yuritiladi. 1, 2, 3 yoki ko'p bolalaydigan piyozlar bo'ladi. Odatda ko'p bolalaydigan piyozlar kam bolalaydiganlarga nisbatan ancha serhosil. Piyozning piyozbosh tubidagi turli miqdorda boshlang'ich kurtak hosil qilish xususiyati ko'p murtakliklik deyiladi. Boshlang'ich murtak miqdoriga qarab bir yoki ko'p boshlang'ich murtakli piyozlar bo'ladi. Piyoz popuk ildiz bo'lib sus rivojlanadi. Ko'pincha yerning yuzi 50 sm-gacha qatlamiga taraladi. Ildizlari juda kam shoxlanadi. Shuning uchun ularning so'rish kuchi kuchli emas. Oddiy piyozning guruhlanishi va navlari. Butun Rossiya o'simlikshunoslik institutining Kazakova 1970 guruhlanishiga ko'ra, oddiy piyoz 3 kenja turga bo'linadi. Birinchisi janubiy kenja tur. Bu turga Yevropaning janubida, Afg'onistonda, Eronda, Iroqda, O'rta Osiyo va Kavkazda o'stiriladigan navlari kiradi. Bu piyozlar yirikligi, mazasi, chuchukligi va o'rtacha achchiqligi bilan farqlanadi. Janubiy kenja tur 2 ekologik guruhga, O'rta Yer dengizi va Osiyo guruhlariga bo'linadi. O'rta Yer dengizi piyozlari o'suv davri uzunligi 160-200 kundi. Bir yoki ikki boshlang'ich kurtakli, yirik piyozli, shakli va rangi har xilligi, govak joylashgan qalin ichki sersuv qobiqlari bo'lishi mazasi shirin va yaxshi saqlanmasligi bilan xarakterlanadi. O'rta Yer dengizi ekologik guruhiga navbatdagi ispan, italyan, mayder va yalta tiplariga bo'linadi. Osiyo piyozlari o'suv davri nisbatan qisqa 130-170 kundi bosh piyozlari bir muncha maydaroq boshlang'ich murtagi kam shakli va rangi har xil sersuv qobiqlari o'rtacha qalinlikda mazasi shirin yoki o'rtacha kattalikda bo'ladi bosh piyozlarning saqlanishiga o'rtacha yoki yomon Osiyo ekolog guruhi 3 Afg'oniston, Kavkaz va O'rta Osiyo nav tipidagi o'z ichiga oladi. Keyingi guruhimizga G'arbiy kenja tur. Bunga o'suv davri 120-160 kun. Boshlang'ich murtagi bitta, o'rtacha va bosh piyozlar o'rtacha yirik turli shakldagi sariq yoki qizil binafsha rangli, ta'mi achchiq yoki yarim achchiq. O'rtacha yoki yaxshi saqlanadigan navlari kiradi. G'arbiy kenja tur o'z navbatida 3 ekolog guruhga: O'rta Yevropa, nav tiplar Kuba, Braunshweig va Dnestr. O'rta Rus, nav tiplari Rostov, Danilov, Strigoynov. Shimoliy Amerika, nav tiplari Denver va Ebenezer guruhlariga bo'linadi. 3-chi, Sharqiy kenja tur. Urug'idan o'stirilganda o'suv davri 120-150 kun, vegetativ yo'l bilan ko'paytirilganda 80-126 kun. Mayda. Boshlang'ich murtagi ko'p, ko'p uyali, turli rangdagi dumaloq yalpoq piyoz, achchiq va yarim achchiqligi va yaxshi saqlanishi bilan farq qiladi. Sharqiy kenja tur o'z navbatida shimoliy va janubiy sharqiy ekologik guruhlarga bo'linadi. Shimoliy ekologik guruhga kiruvchi navlar ko'p hollarda jinsiy yo'l bilan ko'payishga bo'lgan qobiliyatini butunlay yoki deyarli yo'qotgan bo'ladi va vegetativ yo'l bilan ko'payadi. Ular boshlang'ich murtaklarini ko'pligi 15-gacha va uyadagi piyozchalarning ko'pi 10-12-ligi bilan farq qiladi. Bosh piyozlar juda tig'iz va yaxshi saqlanadi. Mazasi achchiq. O'suv davri
83 gün Rossiyaning shimolida uzoq sharq o'lkasida g'arbiy Yevropa shimolida va Amerikada o'stiriladi. Janubiy sharqiy ekologik guruhga mansub navlari Afg'onistonda, Pokistonda, Kavkazda, Ukrainada va Qozog'istonda tarqalgan urug'lardan ko'paytiriladi va 2 yillik ekin sifatida o'stiriladi. O'suv davri 130-150 kun. Bosh piyozlarda mayda yumaloq yasi bo'ladi. Piyoz boshlang'ich murtaklarining asosiy o'rtacha 2-4, mazasi o'rtacha achchiq yoki biroz achchiq va shirin. Quruq qobiqlarining rangi qizg'ish binafsha va sariq bo'ladi. Piyoz boshlari ko'pchilik mualliflar Alekseyeva 1960-yilda mustaqil xil sifatida shalot piyozni ajratadilar. Mazkur xilga janubiy tezpishar o'rtacha achchiq va achchiq piyozlar kiradi. Piyoz boshi uncha yirik bo'lmay, yumaloq, ko'p uyali va boshlang'ich murtakli ko'p tinim davrida qisqa, yaxshi saqlanishi, ammo tez o'sib ketishi va past -4-5 gradus haroratga chidamli bilan boshqalardan ajralib turadi. Xo'p, gulpoyasi qisqa, deyarli yo'g'onlashmaydi. Bargi ingichka, nozik. Shalot piyozi g'arbiy Yevropa mamlakatlarida va AQShda ekiladi. Janubiy kenja turi va qisman g'arbiy kenja turining O'rta Yevropa guruhidagi piyozlar Osiyo ekolog guruhiga kiradi. Mahalliy piyozlar ayniqsa O'rta Osiyoda va Qozog'istonda janubida keng tarqalgan.